Uстановka qilish. Birinchi Androidda uстановка qilish uchun birinchi marta uстановка qilayotgan paytda Google Chrome programmasiga kiramiz va poyishga yozamiz. cars.inbrain.kz deb yozamiz. Bu пока что keyinchalik Play Market yoki App Store'dan skачать qiladigan bo'ladi. Перейти qilamiz. Birinchi marta kirgan paytda установить приложение deydi va uстановка qilib olamiz. Bu bizani ekranimizga tushadi. Va mana uстановка bo'ldi ekranimizda. Mana Qarz degan programma. Shu Qarz degan programmaga kiramiz. Kirgan paytda sizlardan login va parol so'raydi. Bu login parolni biz sizlarga chiqizib beradigan bo'lamiz. Birinchi обычный akkaunt o'zini login parol bilan kiradi. Biza bergan parol bilan. iPhone'da kiradiganlar uchun Safari brauzeriga kiramiz yoki Chrome'ga poyishga yozamiz. cars.inbrain.kz deb yozamiz. Poyish knopkasini bosamiz. Shu bilan uстановить deb chiqadi. Buni 3 ta nuqtani bosamiz pastdagi. Поделиться knopkasini bosamiz. Shu yerda добавить на экран домой degan knopka bor. Добавить knopkasini bosamiz. Mana ekranga Qarz degan programma tushdi. Parol login terib chetdan kiraveramiz. Kirgan paytda обычный akkauntda nima bo'ladi? Обычный akkauntda faqat должники и настройка bo'lim bo'ladi. Настройка bo'limida uni tarifi qachongacha yetadi va nazvaniyalari bo'ladi. Akkauntdan chiqib ketish mumkin. Bitta akkauntga 3-4 ta odam bir vaqtda kiravera biladi. Hammasi mana shu akkauntning ichida deyishcha qila biladi. Должники bo'limida qarz qo'sh plus knopkasini bosamiz. Shunda qarzlarning ismini yozamiz. Masalan, Sarvar deb yozdik. Telefon nomerini yozamiz. Qancha qarz olganini yozamiz. Masalan, 10 ming tanga. Добавить deymiz. Bu Sarvar degan qarzlarimiz qo'shiladi bizga. Mana Sarvar. Uni ichiga kirib agar qarzga yana bir narsa oladigan bo'lsa, plus qilib masalan 2 ming tanga qo'shib qo'yamiz. Uni qarzi 12 ming. Общий qarzlar ko'rinib turadi. Agar kelib to'laydigan bo'lsa, minus oplata knopkasini bosib, masalan 5 ming tanga to'lab ketdi deb yozib qo'yamiz. Istoriyada hammasi saqlanib turadi. Agar полностью to'lab ketaman deydigan bo'lsa, pogасить полностью degan knopkani bosib, принять оплату knopkasini bosamiz. Все bo'ldi. Bu Sarvar pользователimizda qarz qolmadi. Qarzi yo'q odamni просто удалить knopkasi bilan bosib o'chirib yuborishimiz mumkin. Agar qarzi yo'q bo'ladigan bo'lsa o'chadi. Agar qarzi bor klient bo'ladigan bo'lsa, u qarzi bor bo'lgani uchun o'chmay turadi. Bu oddiy versiyasi. Ikkinchi tarif turi bu уже WhatsApp podключенияsi bilan. Bunga kirganimizda endi boyagidan отличияsi bu yerda pastda напоминание degan stranitsasi bo'ladi va настройкаning ichida ko'proq danli bo'ladi. Настройкаning ichida tariflari bo'yicha informatsiya, tepada WhatsAppga podключение bo'ladi. WhatsAppga podключаться etgandan keyin sizlar o'zingizlar сообщениyalarni kontrol qilishingiz mumkin. Masalan, necha kunda yuboradi? Qarz olgan kunidan boshlab ketadi bu srok. Soat nechida yuboradi avtomatik. Agar avto отправка knopkasini qo'shib qo'yadigan bo'lsanglar, avtomatik yuborib o'tiradi. Tagida tekst напоминание. Mana shu tekstni yozib yuboradigan bo'ladi. Masalan, здравствуйте, напоминаем о задолженности deb yuboradigan bo'ladi. Endi должны qo'shayotgan paytimizda xuddi обычный versiyadagidek qo'shamiz. Qarzlarni ichiga kiradigan bo'lsa, xuddi shunday оплата принимать etiladi. Xuddi shunday оплата принимать etiladi. Xuddi shunday dolg qo'shiladi. Faqat istoriyasida unga WhatsAppdan yuborilgan сообщениyalarning istoriyasi ham turadi. Avto напоминание degan knopkasi bor. Qo'shib qo'ysak, настройкадagi avto напоминание bo'yicha ketaveradi. O'chirib qo'ysak, bu klientni bezovta qilib bermaydi. Xo'sh, WhatsApp podключение qilgandan keyin qanday boradi? Подключить WhatsApp deganimizda QR kod orqali yoki по номеру qo'shiladi. Biznes WhatsApp bo'lishi kerak. WhatsApp podключение qilish uchun подключить knopkasini bosamiz. Bizlarda QR kod
и по номеру chiqadi. Nomerini teramiz. Получить kod deymiz yoki QR kodga подключение qilamiz. Все bo'ldi, mana nomerimiz подключение bo'ldi. Отключить deb o'chirib qo'yishinglar mumkin. Endi bitta qarz qo'shib ko'ramiz. Masalan, mana Baxtiyor deganga qarz qo'shamiz yana 10 ming tanga qarz qo'shamiz. Добавить долг. Buni 15 ming tanga qarzi bor. И bunga avtomatik ichida отправить WhatsApp degan knopkani bitta bosadigan bo'lsak, shu nomerdan сообщение keladi. Подключение qilgan nomerimizdan bizga qarzingizni to'lang degan сообщение keladi. Mana. Здравствуйте deb boyagi qancha qarzi borligi и uni ID'sini yozib qo'yadi, чтобы bu unikальный bo'lishi uchun. Magazinimizning nomi Aytihad deb kirgizgan edik. Klient ismiga chiroyli сообщениeni sal bu yoqda yozgan, настройкада yozgan сообщениeni yuborib beradi. Bu narsani biz o'zimiz ichiga kirib bosdik. Atak har 7 kun yoki o'zinglar belgilab qo'ysanglar 8-10 kun avtootpravkani bosib qo'ysanglar, avtomatik qarz olgan odam olgan kunidan boshlab shuncha kunda yuborib o'tiradi.